Musofir yurtda yurgan aka-ukalar hamda opa-singillar, omonmisiz? Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Shovshu TV kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan men Jamshid Ismatov. Do'stlar, bugungi videoni oxirigacha ko'rishingizni sizlarga tavsiya qilaman, o'tkazmasdan. Chunki bugun sizlar uchun yangilik. Ya'ni bu xushxabar desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki charter reyslar haqida sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bizlarga nihoyatda ko'p savollar kelgan, shu savollarga ham javob bo'ladi va mana shu videoni ko'rib batafsil ma'lumotni olganingizdan keyin boshqa insonlarga tarqatish uchun bir dona like bosib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Va kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Mana shunday tezkor yangiliklar chiqsa, sizlarga yetkazib borishga harakat qilamiz. Qani unda videoni oxirigacha ko'ramiz va o'zimizni fikr-mulohazalarimizni kommentariyada yozib qoldiramiz. Xudo xohlasa, tez kunlarda musofir yurtda yurgan barcha o'zbekistonlik aka-ukalar hamda opa-singillar ison-omon yorug' yuzlar bilan jonajon vatanimiz O'zbekistonga kelishligini Allohdan so'ragan holda, bugun sizlarni 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan chin yurakdan oilam hamda o'zim nomimdan tabriklab qutlab qolaman. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Kecha 8 may kuni O'zbekiston havo yo'llari Birlashgan Arab Amirliklaridan Toshkent-Sharja-Toshkent yo'nalishida maxsus charter reysini amalga oshirdi. Barcha yo'lovchilar Respublika maxsus komissiyasi tomonidan belgilangan tegishli talablarga qat'iy rioya qilgan holda 14 kunlik karantinga joylashtirildi, deya xabar berilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq Birlashgan Arab Amirliklarida qiyin vaziyatga tushib qolgan bir guruh vatandoshlarimiz prezidentga murojaat qilishgandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 7 may kuni o'tkazgan video selektor yig'ilishida O'zbekistonga qayta olmagan 11 mingga yaqin xorijdagi vatandoshlarni Rossiya, Turkiya, Dubay va boshqa joylardan olib kelishini aytgan edi.